Assalomu alaykum aziz muxlis. Xitoy Rossiyaga qarshi sanksiyalarga qisman qo'shildi. Xitoyning kamida 5ta kompaniyasi Yevropa ittifoqining Rossiyaga qarshi sanksiyalar tufayli Arctic SPG 2 loyihasi uchun modullar ishlab chiqarishni may oyi oxirigacha qisqartirishi mumkin. Bu haqida gazetasi kompaniyalardagi manbalarga tayanib xabar berdi. Rossiyaning Novatek kompaniyasining Gidan Yarım orolidagi suyultirilgan gaz ishlab chiqarish zavodi 2023 yılda Xitoy kompaniyalar uskunalariga tayanib ishga tushishi kerak edi. Bugundan boshlab ko'rib turgan hamma original tovaringizga eng katta skidka garantiyasi bilan beriladi. Butun Rossiya, O'zbekiston, Qirg'izistonda narxlarimiz arzonlashadi. Ayollarimizga 10-15 kg ozdiradigan mahsulotni 2000 rubldan sotilyapti. Bunaqa narx hozirgacha bo'lmagandi. Fabzorbni o'zi, Fabzorbni pulisi, Fabzorbni uchburchagi hammasidan, lekin originallari 2000 rubldan boshlanadi. 10 tadan ko'p olsangiz, undan ham arzon qilib beramiz. Ayollarimiz sochi bilan muammolar hammasiga davo bo'ladigan mana bunaqa shampun va ilon yog'idan, kobraning ilon yog'idan tayyorlangan maslahat. Oqargan sochlarni qoraytirib beradigan mana bunaqa shampun va sredstvalarimiz bor. Hammasiga skidkalar hozirdan boshlandi. Telefon qilib sira zakaz bering, dostavka bor. Bu Rossiyadagi eng yirik zavod bo'lishi kutilayotgan edi. Ammo Yevropa ittifoqining Rossiyaga gaz loyihalari texnologiyalarini yetkazib berishni taqiqlangan sanksiyalar tufayli Xitoy kompaniyalariga Arctic bilan ishlashni 27 maygacha to'xtatishga buyruq berildi, deyiladi xabarda. Shu bilan birga Xitoylik ishlab chiqaruvchilardan biri Sun China Morning Post nashriga vaziyat har kuni o'zgarib borayotgan sababli manfaatdor tomonlar bilan yaqin aloqada ekanini aytib o'tgan. Arctic loyihasi uchun 10 ta modul qurayotgan joylashgan Bomex kompaniyasi manbasi bu masala bo'yicha hozircha yakuniy qaror yo'q degan.